Diqqat, dollari borlarga tezkor yomon xabar. Bugun 15-aprel kuni dollar kursida keskin o'zgarish. Tezda xabardor bo'ling. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, tezkor yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, videorolik ostiga like tugmachasini bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 15-aprel kuni amalda bo'ladigan yangi qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra, yevro kursi 10.96 so'mga pastlab 14.768 so'mni tashkil etdi. Rubl kursi 2.58 so'mga ko'tarilib 157.09 so'm bo'ldi. AQSh dollarining kursi 10.77 so'mga pastlab 12.969 so'mni tashkil etdi, deyiladi xabarda.